Assalomu alaykum, bizani internet tarmoqlari orqali butun dunyodan kuzatib o'tirgan do'stlar, yaqinlar, qadrdonlar, eldoshlar. Bugun Xorazm Umra jamiyatini bosh ofisindamiz. Bizlar uchun bugun bayram, yaxshi kun, uzoq kutilgan kun. Oqshomgina yana hayit bayramini nishonladik va bugun va'da qilgan kunimizga yetib keldik. Ha? Bugun yana biza ziyoratchilarimiz uchun Ramazon hadyasi qo'ydik. Mart oyida yozilgan ziyoratchilarimiz qimmatbaho sovg'alarimiz, eng главный sovg'a Damas avtomobili. Oqshom 30 martgacha to'lov qilganlar bugun yana o'yinda ishtirok etadi. Xudo xohlasa. 2000 dan ziyod inson bu omadli, yutuqli, sovg'ali o'yinimizda qatnashadigan bo'lib turibdi va shular ichidan 40 ta omadli insonimizga, ziyoratchimizga orqamizdagi kabi qimmatli sovg'alarni va bitta eng omadli ziyoratchimizga Damas avtomobilini topshiramiz. Hozir tayyorgarlik hammasi yakunlandi. Yetib kelgan insonlarimiz, ziyoratchilarimiz ham shu yerga yig'inaldilar. Qolganlarni Instagramda yoki boshqa ijtimoiy tarmoqlar orqali прямой efirda ko'rib boradilar. Sizlar ham, Xudo xohlasa, jarayonlar bilan tanishtiramiz. Marhamat. Yetdik. Sal pastroq qo'yamiz. Yana bir marta takrorlayman, hozir ko'rib turganlar uchun 5 martda, 12 mart, 19 mart, 26 mart Umraga borib kelganlar, shunda путёвка olganlar va 2 aprel, 9 aprel niyat qilib turganlar, xarid qilganlar insonlarni ichida o'ynaladi. 2000 dan ziyod, demak, chiptani joylashtirdik. 2000 dan ziyod buni ichida. Sovg'alarimiz 40 dona, shu texnikalar, sovg'alar 40 dona bo'ladi va 41 sovg'amiz, asosiy hadyamiz Damas avtomobili bo'ladi. Demak, sovg'alarni o'ynaymiz va oxirida Damasni egasini topamiz. Ular chiqib qolsa, 50 boshlar chiqib qolsa, ishchi guruh a'zolari chiqib qolsa, bu inobatga olinmaydi. Ular sistemadan tekshirib aniqlashtiramiz deb turibdilar. Domla, qo'shimcha bo'lsa, marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli ziyoratchilar va oila a'zolari. Inshaalloh, bugun shu hadyalarimizni o'z egalarini inshaalloh topshiramiz. Duo qilib turasizlar. Kimga chiqsa nasibasi. Aziz muslim va muslima birodarlar, hammalaringizni shu bugungi ro'zai Ramazon oyini xush keldi deb uzatdi. Yanagi yillarga hammamizni sog'lik salomatlikda, bovri butunlikda hammamizni yetkazmak nasibi ro'za aylasin, inshaalloh. Qolaversa, mana bugun eng quvonchli kun ekan. Mana hammamiz hayajon bilan turibsizlar, kun o'tsa ham shu vaqtda hammangizga omad tilayman. Bismillah rahmonir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Yurtimiz tinch, elimiz obod bo'lsin, ishlarimiz o'ngidan kelsin. Ey Allohim, ro'za Ramazon oylarida bir chiroyli borib keldik. Hammangizga mingdan ming tashakkur. Shu Xorazm Umra jamiyatini borib keldik. Men shaxsan o'zim ko'zim bilan ko'rdim. Bu mo'jiza, bu bir o'ylaganimizdan ham a'lo bo'ldi. Hamma narsalar, sharoitlar zo'r. Saudiya Arabistoni Makka va Madina bir beg'ubor yurt ekan. O'zim borib ko'rdim, hammangiz guvoh bo'ldingizlar. Qolaversa, hammalaringizga omad tilayman. Oilangizga tinchlik, yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo bo'lsin. Rabbana atina fid dunya hasanatan va fil oxirati hasanatan va qina azoban. Amin. Allohu akbar. Rahmat, duolar ijobat bo'lsin. Ham tabrik bo'ldi, ham отзыв bo'ldi, ham duo bo'ldi. Miksa, keling, endi birinchisini olib berasiz. Qaramay olasiz. Qaramasdan. Kim o'tsa-da, eng zarurni nasib etsin. Eng, amin, amin. Zarurni nasib etsin. Bismillah. Dur, oh, подарка ni aytmadik-ku, birinchi. Chang yutkichlardan boshlaymiz. 10 danami? 10 dana. Uyimizdan ham changlar ketsin, ko'nglimizdan ham g'amlar ketsin. Changyutgich. O birinchisini topamiz, marhamat. Bismillahirrohmanirrohim. Ikkimi? Bo'lib beramiz. Jumaniyazova Malika Hoji onamiz. Hoji onamiz 19 martda borgan. 19 mart, ha, shu yoqda, to'g'ri. Ana, Hoji onamizni aytib qo'yasizlar. Rahmat, rahmat, salomat bo'ling, rahmat. Qo'lingiz yengilgasin. Birinchi, demak, rahmat. Birinchi sovg'amiz egasini topdik. Kelinglar, kelinglar yana. Dosov Rahim. Dosov Rahimbay. Keling. Bormi? 12 marta, 12 marta olib kelgan ekanlar. Bormi? Rahimjon hoji buvani tabriklaymiz. Changi tushlar muborak bo'lsin. 12 marta borib kelgan ekanlar. Rahmat, salomat bo'ling. Men ko'p o'tiraman-da bunday joylarni. Eng sevinib ketadiganim shu kelgan odamlar ichida chiqsa boshqacha bo'ladi-da, chunki baribir qolganlarga nisbatan niyati kuchliroq bo'ladi. Marhamat, keling, assalomu alaykum. Barabonni aylantirib yuboring. Bir aylantira olamizmi? Beklimi domla? Rahmat. Voy voy. Domla ayonda yana bir yordamchi kerak bo'ldi o'zi. Kuryazova Umida 26 mart. Shonda ekanlar. Umida hajonamizni 3-chang yutish nasib etdi. Salomat bo'ling. Nedan olsin deysiz? O'rtada. Hozir shundan keyin chiqib o'zingiz biroq ko'rsatib berasiz master klass. Tayyor. Assalomu alaykum. Marhamat. 4-chang yutish xudo xolasa hozir. Oching. Oching o'zingiz. Sapoy va salomat 5 mart kuni borgan. Qaratib bering kameraga bir. Salomat hoji onamiz 5 mart kuni borib kelganlar ekan. Chang yutishlar muborak bo'lsin. Hadiya Xorazm Umra jamiyatidan. Salomat bo'ling. Kelavering, hamma oladi bugun xudo xolasa. Yine sovg'alarimiz ham tushirib turibdilar ko'zlaringiz oldinda. Hamma sveji. Bismillah. Bir ko'zing. Kime chiqsin? Oching o'zingiz. Mana shu kamerani qarang. Alloh yarva. Allayarova Yorqinjon. Yoqcha. Yoqchan. Qancha aprel? 9 aprel. O, boshda uyga bir pilisoslab keyin yo'lga chiqib ketadi ekanlar, xudo xohlasa. Qaratib bering kamera. Yoqcha hajara. Mana, pilisosdan muborak bo'lsin. Yaxshiliklarga xizmat etsin. Rahmat. Salomat bo'l. Ketadi bular, ay. Ey, Endi ketadi. Avo xudo xohlasa. Endi ketadiganlar barimizmi ya? Yo'q, ishlagan ular. Baxtli insonlar. Shuni ayting. Niyatlar xolis ekan. Najot assalomu alaykum, xush kelibsiz. Bayram muborak bo'lsin. Marhamat. Shundan olish kerak, ko'z turibdilar yana master klass, qarang. Masharipov Zakir 26 martda. Oh, Zakir aka, ko'rib o'tirgan bo'lsangiz yana bu yerda safdoshlar sizga pilisos chiqarib berdi. Bo'lishamiz. Pilisos bilan shlankasini. Oh, keling. Kasb chiqdingiz-ku, keling. Necha pilisos ketdi? 6. Yana 4-si bormi? 7-si. Oching. Ruzimova Mamagul 26 mart. Ana. Mamagul hoji onamizni 26 martda yetibdi ekanlar, shonda ekanlar. Navbatdagi sovg'amiz egasini aylandilar. Tabriklaymiz. Bu salom bir 5 martadan chiqarib bering hajani o'zingiz bir. Turinglar, sog'in chiqarib, aylantiramiz. Dim svejiylar chiqib turibdi-ku, issi. Shunda qil, duo qil. Bir aylantirib bering buni. Yaxshilab aylansin. Ichini o'rtalaridan oling. O'rtalaridanmi? Yonida turib duo qilib turibdilar. Ha. Kim deydi? Rahmon va Sayyora. Rahmon va Sayora. 26 martda ketgan. Nashrligini bilasizlarmi? Aytib bering. Yonida turib duo qilib turibdilar. Nasibasi yaxshiliklarga xizmat etsin. Qayta yaxshi axir 26 martdagilar plisos chiqibdi. Priz ulg'aygan sayin yaqinlashadi bu yana. Keling, assalomu alaykum. Yo'q, qolamiz. Ha. Oling, o'rtalaridan, ustilaridan ko'ringiz ustidan. O'rtadan chiqalab bo'ldi. Chap o'ngga tikirish kerak. Nazarov Yo'ldosh 19 mart. 19 mart ana bu yaqinlashadi rostdan. Yo'ldosh hoji buvamizni 9 plisos nasib etdi. Keling, assalomu alaykum. Yig'lama bolam, hozir plisos chiqadi. Oho. Yusupov, Sobirmi? Saparvoy. Saparboy. Ha. Voy! Shanagul. Qoyil ey, qoyil, qoyil, qoyil. Salomat bo'ling. Yo'q, yana duon orasida bir yerlar eshitmay qoldim-da. Ma chiqqayda o'xshaydi sho'rlarimda. Ya men ayniqda tilab keldim. Kabatullohni aytib keldim aytchog'imda. Salomat bo'ling, salomat bo'ling. Qarang, bir ov xolis, xolis insonda yurakdan niyat qilgan insona asosiysi mena qarang bugun besamar olmadik ya'ni. O'zim o'zingizmi? Ana, salomat bo'ling. Haji buva, Haji buva yine. Uyda chang olmasin, ko'ngilda g'am olmasin. Qarsak bo'lsin do'stlar. Xorazm Umra jamiyatidan. Salomat bo'ling. Rahmat hammangizga. Ana. Rahmat hammangizga. Xorazm Umra jamiyatida ishlayotgan ishchi xodimlar hamda rahbariyatning hammasına mingdan ming tashakkur. Oilasina tinchlik, yurtimiz tinch bo'lsin. Dadasina, oyasina rahmat. Yaxshi kunlarda, to'ylarda uchrashdik hammamiz bilan. Hammamiz Xorazm Umra jamiyatiga kelinglar, ziyoratga borib kelinglar, yutinglar. Endi nog'i o'tdik. Yerini olib bering. Kim zo'r? Ha? Televizor o'ynaymizmi endi? Necha bor? 10 televizorni o'ynaymizmi? Shabaka bo'lmasa o'ynaymiz deb turibdilar, nima biling. Ha, endi o'xshayotir endi. Endi bayram o'xshayotir. Birinchi televizor. Ataniyazova Bibijon 5-mart. Yine ko'p 5-martdan chiqib boshladi. Bibijon hajanamizni televizor chiqdi. Birinchi televizor egasi aniq bo'ldi. Salom. Ha, yo'q. Keling. Hajana keling. Assalomu alaykum. Marhaba. Hamma xursand bo'lib ketsin. Bismillah. Aylantiraymi? Peshalabmi? Otajonova Otajonova Zamira 2-aprelda ekan. Tabrik. Bu ertangmi? Indingmi? Hisob. Televizorni YouTube'a ulab, Kabatullohni onlayn ko'rib, yo'la chiqib ketadi ekanlar, xudo xolasa, to'g'rimi? Nasib etsin. Salomat bo'lsinlar, umrlari uzoq bo'lsin. Ikkinchi televizor ham ketdimi? Uchinchisimi? Ay? Otajonova Zamira xonada ikkinchi televizorni utgan odam. Gel bakalım, gel. Gel. Üçüncü televizorni aniqlab berasan hozir. Ochib kamera qarat. To'g'ri kamera, bu yoqqa qarat. To'g'ri tut. Men o'qiyman. Xo'janiyozova Omonjon 19-martda xarid etganlar 19-mart reysinda nasib etsin. Demak, 3-mi, 4-chi televizor? 3-chi televizor ketdi. Shu bola yana yig'lavadi, bir odam chiqdi bu yerdan. Yana yig'lab boshladi, hozir yana bir o'ya chiqadi o'xshaydi shu yerda. Signalda u. Keling yana chiqmaganlardan bo'lsin, kelinglar chiqmaganlardan. 4-chi televizorning egasini topamiz xudo xolasa. Marhamat. Bobojon Azamat 5-mart. Bobojonov Azamat 5-mart sanasi ekan, televizor egasi bo'ldilar. Ha, qani qani. Sostavdami? Sostavda. Sostavdami? Yo'q, bu yerga kelmadi hozir. O'zi niyatlab bu qabristonda daraxt ektirib turibdi hozir. Qabristonda daraxt ektirib turibdi ekanlar Azamat Hoji buva. Salomat bo'lsinlar. Azamat aka televizor chiqdi azizlar, niyatlarim meni. Azamat aka tabriklaymiz. Muborak bo'lsin televizorlar. Bobojonov Azamat. Ekindikinni ko'paytiravering ana. Gap shunda. Qarsak ham siza bo'ldinglar. Kutlu Muratova Ayımcan 5-martda. Qutlimuratova Ayimjon hoji onamiz 5-mart televizor egasi bo'ldilar. Nechanchisi bo'ldi, domla? 5-chisi ekan. 6-televizorni aniqlaymiz. Assalomu alaykum jana, marhamat. Aylantirsa bo'ladi. Xolam, aylantiring. Ava, qo'lingizda. O'rtoqlar, agar mabodo, Xudo xohlasa, endi hamma ko'nglidagi orzusina yetsin. Kimnidir ko'nglida nodir bir savol bo'ladi bo'lsa, tamom bo'lgandan keyin shu yerda qo'yamiz lotodronni. Ochib ko'raverasizlar, bemalol, birin-birin. Kurbaniyazova Imamatdin. Qurboniyazov, Qurboniyazov. Imamatdin. Nechanchi? 5-mart. Qurboniyazov Imomaddin 5-mart. Tabriklaymiz. Televizor egasiga aylandilar. Прямой эфир ham ko'rsatib turibmiz shuni. Прямой эфир dagilar, sizlar ham layklar bilan, kommentlar bilan qo'llab-quvvatlab turinglar. Gelmeyenlerinizga yarasha. Bu yerda yana insonlar shunchalik turibdilar kelib. Salomat bo'linglar. Keyingi televizorni egasini topamiz, Xudo xolasa. Oh. Keling. Menikimi shu? Qachonda? Hozir olib berasiz, o'zingiz chiqib. Tayyorlanib turinglar, shundan keyin chiqasiz. Allaniyazova Ozoda 5-mart. Ha, 5-mart. Allaniyazova Ozoda hoji televizor tutdi. Tabriklaymiz. Nasib etsin, yaxshiliklarga xizmat etsin. Keling endi. Gel. Sig'masa u. Marhamat. Aylantiring o'zingiz. Aylantiring. Ha, gap bormidi? Shernazarov Tohir 2-aprel. Shernazarov Toyir 2-aprel. Tabriklaymiz, navbatdagi televizor egasi bo'ldilar. Salomat bo'linglar. Salomat bo'linglar, nasib etsin. 8-chisimi bu, 7-chisimi? 8-televizor. Yana 2 televizor qoldi do'stlar. Keling, assalomu alaykum. Marhamat. Marhamat. Hop, aylantir. Internetdan kelib turibdi. Yaxshilab aralashtirib. Huquq nima bo'ldi ekan demedim gelishingizda. Amma biz isteklerimiz bir aylantirib dedi ko'ramiz. Ini, Har o'nisindan almashtiramiz. ini. Qachon? Rahimova Zever. Zeverda. Rahimova Zever 12. 12 mart. 12 martda. Ana, 12 martda Rahim va Zevarjon hoji onamizni 9-televizor chiqdi. Jana rahmat, salomat bo'ling. Zevarjon akamizga nasib etsin. Qon, keling, siz Jalova bilan keldingiz-ku, aylantirib bering bir. Ha? Ha, keling, bir aylantirib bering endi aytgandan keyin. Hop. Bajardim deysizdan keyin aytganlarga bajardim bundan deysiz. Iltimosim. Aylantirmasmi? Aylantirib o'zi shu bo'yicha keldingiz-ku, Jalova. Qora bering dedinglar. Ha, endi bu qarib, qaramiz endi bu. Qarab aylantirib. Qarab aylantirib bering. Mana. Mana. Tushundingmi? Tushundingmi internetdagilar? Tushundingmi? Ana. Ene. Voy voy voy. Soling endi bolani. Qaraymi? Ha. 10 oxirgi televizor. Sapayeva Gulora 26-mart. Ana qarilgan bo'ldi. 26-mart. Sabayeva Gulora hoji onamizga nasib etdi. Yakuniy 10-televizor. 10 televizorni egalarini topdi. Do'stlar, sizlar bilan birgalikda hozir 10 dona xo'jalikda so'nishma bo'lib turibdi. Qarang, bizga sababchi bo'ldik sizlar bilan birga. Nasib etsin. Keyingi domla navbat endi. Endi kirmashin. Kirmashin. Kiriyodigan mashina. 10 danami? 10 dona. 10 dona. Qani kirmashinni birinchisini kim topib beradi bera? Keling, keling, chiqmoqlardan kelsin, chiqmoqlardan. Keling. Keling. Domla. Pulli domlami shu yerda? Katta ham shu yerda. Manda, manda. Ana. Kontrolda. Aylantirasizmi? Aylantiring. Ta'sir keling davraga. Ha, shu yerdamiz. Birinchi kiradigan mashina egasi kim bo'ladi? Kim? Hozir bilib olamiz, do'stlar. Eng zarurni nasib etsin. O'qing. Ala, sizlar aytganim no name, no name, no name. Birak bilet. Yaxshi-ku bu, to'g'ri emasmi? Shans qilsizlar bilan bizlara. Bu chiqib tursa chapak sotib turinglar наоборот. Yana shans ko'payadi. O'rinov Razak berdi. Числа. 26 mart. 26 mart. O'rinov Razzaq berdi. Hojatamizda kirmashin chiqdi. Salomat bo'l. O'zingizmi? O o'zlari ekan ku chapak sanlar do'stlar. Yes. Salomat bo'ling. Sondan bilan nasib etsin. Bir marta bir yerda mashina o'ynab turib edik, Cobalt. Cobalt chiqdi bir odam ha. Telefon etish kerak-ku. Cobalt chiqdi desa, "Ay yaxshi" deb qo'yib berdilar. Shu yodimga tushib ketdi. Nasib etsin. Taqsir keta turganda syomka etib olasizmi? Jumaniyazova Zulqumor 5 mart. Jumaniyozova Zulxumor hoji onamiz 5 mart kelayotgan mashina. Iloji bo'lsa shu kirmashina ayollarga chiqib tursa yaxshi menimcha. Nasib etsin. Rahmat. Siz ham yaxshi taraf xizmat qilsin. Rahmat, rahmat. Hammamizni, hammamizni. O'zingizda turib tursin shu. Keling. Kirmashinani keling, keling, keling. Keling, keling, keling. Hech kimni nima bo'lmasin degan. Uchinchisi, Amla. Ikkinchi ketdi. Uchinchisi. Uchin, to'rtinchisi. Aha, qani. Ha, yaxshi. Olmaysizmi endi hech qachon? Ana. Shunda chiqadi axir, Xudo xolasa. Rasulov Zafarbek 5 mart. Ana. Rasulov Zafarbek hoji buva 5 mart. Kirmashin muborak bo'lsin. Yaxshiliklarga xizmat qilsin. Uchinchisi ekan. 4 kirmashinning egasini topamiz. Bemalol keling. Ana. Xudo xolasa. Yanında olsun, yanında olsun. Saidova Tozagul 19 mart. Saidova Tozagul hojona 19 mart navbatdagi Kiriva degan mashina egasiga aylandilar. Tabriklaymiz, nasib qilsin. Keling. Keling. Marhamat. Navbatdagi kir mashina egasini topamiz do'stlar. Mamatov Xudoyor 5 mart. Mamatov Xudoyor hoji ota 5 mart. Shu kameramga o'sib bering, efirdagi bolalarimga o'sib bering. Salomat bo'linglar. Ana navbatdagi kirmashin egasini aniqladik. Uchinchisi bu. 5-inchisi. Roppa-rosa 15 tana qimmatli texnikamiz qoldi. Undan keyin Damas bo'ladi. 5 tana kirmashin, keyin 10 dona xolodilnikmi? Monix laqabli. 6-chi kirmashinning egasini topamiz. Marhamat. Efirda ko'rib o'tirganlar, shu chislalarda borib kelgan tanishlaringiz bo'lsa, hajona hajatala bo'lsa, shularga yuboringlar efirni. Kelolmagan bo'lsa, ko'rib o'tirsinlar. Efirni tashanglar tanishlarga. Kim deydi buni? Atajonov Ko'par. 5 mart. Atajonov Ko'pal hoji otamiz 5 mart 6 kir yuvadigan mashina egasiga aylandilar. Nasib etsin. Keling endi bu yoni krupnilashadir buni. Kelinglar, mas'uliyatli bu yoni. Zalla aralashtirib. Ana yashang. Assalomu alaykum. Yaxshilab, yaxshilab qaraverasiz endi bu yoni. Ismi bu? Ha. Qimmatroq aq priz shu. Xudo aytaman. Ana. Hasanov Rustam, 19 mart. Hasanov Rustamboy hoji otamiz 19 mart Kirmashina egasiga aylandilar. Tabriklaymiz. Muborak bo'lsin. Kelingiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Marhamat. Marhamat. Aylantiraymi? Aylantirsangiz ham bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Temirova Nazokat, 2 aprel. Qarab turing. Aprel. Temirova Nazokat hoji ona 2 aprel. Sovrinlar, sovg'alar muborak bo'lsin. Mana 3 ammam, 3 pochcham ketmadi. Хотя qudalar taraf ham yaqinlashmay turibdi axir bu. Dum ammamlarga kelish shart emas. Kim? Akam bilan opam ketdi. Sizlar umidingiz bor? Marhamat. 9-chisimi? Derman. 5 mart. Ana. Qutluratova Darmonjon hoji ona 5 mart. Hajara nasib etsin, muborak bo'lsin yine. O'zingizni safdoshingiz, gruppadoshingiz topib chiqib berdi. Bir jo'shtirasiz, endi haji tashkilda omonating. Keling. Assalomu alaykum. Marhamat. Bismillahirrohmanirrohim. Bekjanov Egambergan, 19 mart. Bekjonov Egambergan hoji ota 19 mart. Oxirgisi mana bu. Oxirgi kir yuvadigan mashina egasiga aylandilar. Kir mashina yutganlarga bir qarsak bo'lsin. Sizlarniki babi tabarikda, sizlarniki tabarik. Rahmat. Endi Xudo xolasa shu bilan Холодильниклari, muzlatgichlari bu yoqni isitishga yotir, endi muzlatgichga talab ketdi. 10 dona shu orqalarida turibdi. Monix холодильникlarning egalarini topamiz do'stlar. Ajana keling, marhamat. Birinchi muzlatgich egasi Opajonova Ma'mura, 5 mart. Qaysi sizlar kerak? 2 aprel. 2, 2, oddiygina 2. Hali vara boring. Fatihani 3 fazlaga deb burun. Ha, o. Manida kattaroq qaramiz endi mana Xudo xolasa. 9 dona холодильник do'stlar. Ina, ina. Qancha gaz bitti. Bundan boylanib borib sinib ketadi u. Oo. Birov chiqdi, maysin aralash. Psikiatr uydagilar chiqadi hozir. O'zi aralashdi-ku. Yo'q, yo'q, men aralashtirmada tutdilar. Birov kelsin. Kimdir? Domla keling, Olmay. Olmay domlam shu yerda keling, bir birisini olib bering, iltimos endi. Ne? Tazva qo'lda aylantirib bering. Keling usta. Aylantirib, aylantirib boring. Sharipova Risolat, 12 mart. Чисто chiqmadi, ha? 12 mart. Masharipova Risolat hoji onamiz nasib etsin. Ikkinchisimi, birinchisimi? Ikkinchi xolodilnik egasini aniqladik. Najot aka keling, assalomu alaykum, marhamat. Uchinchi xolodilnik egasi. Hozir bilamiz do'stlar. Ina. Men shu. Ondan o'ynab turibdilar. Ana. Pirjanova Gavhar. 19 mart. Pirjanova Gavhar. Pirjanova Pirjanova Gavhar. Gavhar. 19 mart. Pirjanova Gavhar, qaratib qarasiz, 19 mart 3-xolodilnik egasi. Tabriklaymiz hajanamizni. Salomat bo'linglar. 5 martda bordik. Hey, qachon bordingiz? 5 mart. Aha. Bilaman chiqar 20 endi bor ekan, so'yaman deb turibdi. Men bilan bordik. 20. Qani? Aralashtirmaysizmi, aylantirmaysizmi? O, ina tersine. Ina. Ina, ina. Ina. Ishini ochdi buni. Daçada yerini tapayım bunu dey. Bunda. Birini alın, birini, birini, birini. Sen bilan bordim, sen bilan. Yani. Men natija bilaman. Qaratib bering boshda bir kamera. Saidmetova Dilfuza, 12 mart, kamera bir qaratib berasizlar. Ana salomat bo'lib, nasib etsin. Rahmat. Sizniki donishmi? 15-da. Öpkangizmi? Yana öpkalar ekan. Nasib etsin, tabriklaymiz yana. Xolodilnik. Voy jo'shadidan jo'ra. Novut. Assalomu alaykum. Ko'ring. Yana. Nechanchisina keldik? 5. 5 xolodilnikni egasini topamiz aziz do'stlar. 5-chisini. Tushunmadim. Mana. Xudoyqulova Munavvar, chislani oching, chislani. 19 mart Munavvar hajani nasib etsin xolodilniklar. Ne, birinchi odam aytsa o'sha bo'ladi ekan chapak solsa. Rahmat, rahmat. Salomat bo'ling. Salomat bo'ling. Ne gap shuda, hajanalar, ne gap? Hammasi normalmi? Cho'taslarda sal ne ko'paydi? Ay? Shu bolamni olib bersinmi? Yaxshi, gel bolam, gel. Bola boyida o'g'irlik bo'lmaydi dedin davling. Qarat. Rahimova Dilbar 19 mart. Yasha, kameraga qarab. Dilbar hajana nasib etsin. 19 mart chislasi nechanchisi bo'ldi? 6 xolodilnik egasi bo'ldi. Salomat bo'ling. Salomat bo'ling. Sizlarga topshiriq bor o'rtoqlar. Sizlarga topshiriq bor. Damasnincha oldiramiz. Kim oldiramiz? Shuni o'ylanib turinglar. Bekor durmanglar. Hay. Kelinglar, kelinglar. Keling, kamerani o'chirmang, keling. Keling. Qani. Bering, tutib turaman kamerani. Ene. Qani? Ho, ho. Ikkisi bo'lib ketdi. Arg'ini ko'rmay tashladim. Ko'rmay tashladim. Janibekova Rayhon 12 mart. Janibekova Rayhon 12 mart. Nasib etsin xolodilnikni 7-si. Telefon Hop. Salomat bo'ling. O'ynab berardik buni ham aylantirib. Assalomu alaykum. Marhamat. Sen domla tortib oraga ket. Qurbonov Ravshanbek 19 mart. Kurbanov Ravshanbek 19 mart chislosi 8 xolodilnik egasiga aylandilar. Tushundingmi? Tabriklaymiz. Salomat bo'ling. Endi bizada 9 va 10 xolodilnik egalarini aniqlashimiz kerak bo'ladi. Domla qo'shimcha bormi? Qoraqalpoqdan kelgan odamlar bor ekan. Qoraqalpog'istondan kelgan mehmonlarimiz bor ekan shu yerda. Kelinglar, olib beringlar. Mehmonlarimiz ham shuncha yo'l bosib kelibdilar. Keling. 9 va 10 xolodilnikni shu mehmonlarimiz saylab bersa, menimcha hech kim qarshi bo'lmasa kerak. Keling yana bir mehmon. Hajaramiz ham kelsinlar. Keling. Keling. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Marhamat. Farruh Qo'shan. Eshimbetova Go'zal, 19 mart. Eshimbetova Go'zal 19 mart 9 muzlatgich egasiga aylandilar. Tabriklaymiz. Bayramlar muborak bo'lsin. Rahmat. Do'stlar, qimmatli sovrinlarimizni eng yakuniysi galing. Mehmon galing. 10 холодильник ni egasini namoz topamiz. Xudo xohlasa va undan keyin o'yinimizni yakunlaymiz. Egamova Nazokat, 12 mart. Egamova Nazokat 12 mart 40 qimmatli sovg'amiz 10 холодильник imiz egasiga aylandilar. Bir qarsak bo'lsin, do'stlar. Shu bilan o'yinimiz yakunlandi. Sog' salomat bo'linglar. Hammaga rahmat. Toshbo'ron qiladilar meni hozir. Damas avtomobili. Ey, yo'q. Yo'q, yuragim ko'tarmaydi uni ishdan ha. Uni ishdan yuragim ko'tarmaydi. Ayting, ayting. Assalomu alaykum. Eng yaxshi Hoji Ya chiqqan niyatlab chiqqan. Eng yaxshi. Olimboy domlani so'rab turibdilar. Galing, domla. Galing ko'p. Assalomu alaykum. Rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Avvalambor hammangizni muborak hayit bayrami bilan tabriklaymiz. Iloyim kimga chiqsa ham xayrli bo'lsin. Iloyim sizlarga ham bundan kattaroqlari chiqsin. Qarab tozangin shuni bir 10 minut qarali. Damasga. Damas. Damas. Bismillahirrohmanirrohim. Bozorov Alisher, 5 mart. Xayrli bo'lsin, muborak bo'lsin. Mana, kalit. Bormi shu yerda? Xayrli bo'lsin. Bir domla, o'zingiz yakuniy bo'lib o'tgan bu narsani yakuniy o'zingizdan eshitsak, marhamat. Avvalambor hammalaringizni mana shu ulug' bayram hayit bilan muborakbod qilaman. Keyin bu qilgan ishimiz Xorazm Umra jamiyatidan bir xayriya tarzida qilgan edik. Mana shu xayriyada bizdan ketgan umrachilar va bizdan ketmoqchi bo'layotgan umrachilarni ishtirok qilishini istagandik. Shuning uchun bu xayrli bir tadbirni tashkillashtirishni reja qilgandik va mana shu tadbir mana bir hammalaringizni ko'zingiz oldida bir chiroyli tartibda Jasurbek akamiz yordamida tashkil qildik. Hammalaringizga mana shunday ulug' bayramda ulug' sovg'alar, katta bir muvaffaqiyatlar nasib qilsin. Bizni hurmat qilib kelganingiz uchun, bizni firmamizni tanlaganingiz uchun sizlarga mingdan ming tashakkur bildiramiz. Xonadonlaringizga, farzandlaringizga, barcha ahli oilalaringizga Allohdan yaxshi, xayrli umrlar, hayotlar tilab qolamiz. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Rahmat, nasib etsin. Domla, sizga rahmat. Shu yerda oxirgacha durg'onlarning ichida bir telefon o'ynaymiz hozir, do'stlar. Shu yerda durg'onlarning ichida. Hozir esa avtomobil egasi bilan gaplashamiz. Assalomu alaykum. Alo, assalomu alaykum. Alisher nomerlarimadi? Alo. Ha, Umra borib kelmadilarmi? Alo. O'zlari yo'qmi ya? Ha, ayollarmisiz? Yo'q, singlisiman. Ha. Ha, singillarmisiz? Ne, Urganchdanmisiz? Yo'q, Shavatdaman. Shavatdanmisiz? Ha, siz ham borib kelmadingizmi Umra? Alo, alo. Ha, ziyoratlar qabul bo'lsin. Yaxshi bo'ladimi? Kamchilik bo'lmadimi? Umra jamiyatdanmiz, dan biza. Bildim, alo. Ha. Bu ne o'ynab turib Lototron. Alo. Shunda bir ne chiqmadi arzimas priz, shuni aytib berajak edik. Alo. Nima chiqdi demaysizmi? Alo chiqdi. Damas chiqdi, Damas. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Maşallah. Ziyoratlaringiz qabul bo'lsin, nasib etsin, yaxshiliklarga xizmat etsin. Qachon kelasiz? Sho'lamandek. Xudo xohlasa. Bo'ldi, sadaqasi to'ptangdan mana yo'lga chiqavering endi. Olib boramiz, xudo xohlasa, hozir telefonlashamiz siz bilan. Yaxshi daraxt xizmat etsin, xabar etib turing Hoji buvani o'zini. Baxt bu, do'stlar, baxt. Tabriklaymiz. Tabriklaymiz, yaxshi daraxt xizmat etsin. Ana endi, do'stlar, shu yerdagi oxirgacha turgan insonlar ichida yana shu Samsung Galaxy A16 domla aytdilar bu yerda. Xafa bo'lmasinlar deb. Sulton Boshajani, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, aziz hajaneler. Hammaga shu ro'za Ramazon hayitlarimiz baribir buyuna bushku ko'yuribdi. Muborak bo'lg'uy. Haj yo'llarimiz haq bo'lg'uy. Yo'ldoshlaringiz haq bo'lg'uy. Xudoyim hamma sog' salomat borib, Allohning mehmoni bo'lib, yana o'z dargohimizga omon sog' kelishini Alloh muyassar etki. Yurtimiz hamisha tinch bo'lg'uy. Osmonimiz musaffo bo'lg'uy. Shu yilda hajlara boravergiymiz shu sog'lik, tinchlik arafasin natijasida shu yurtimizni boshqarib turgan prezidentimiz ham katta katta rahmatlar aytamiz, shunday yo'llarni yaratib berib turgan umra jamiyatini ham hammasini, ishchi xizmatchilari, olim va yaxshi orqa yog'i uch firmanam narsani yashulularni katta katta rahmat. Shuning deb o'yinlar tashkil etibdilar. Sizlarni qo'noq holda yana boryapmiz, yana quvonib qaytib safarlarimiz bexatar bo'lg'uy. Hammangiz sog' bo'lg'uysiz, salomat bo'lg'uysiz. Alloh yoringiz bo'lg'uy, oq yo'llarni berg'uy. Rahmat. Rahmat. Umringiz uzoq bo'lsin, rahmat. Salomat bo'lsin. Bayram muborak bo'lsin. Kelganingizni ko'rib xursand bo'ldik. Rahmat, rahmat. Salomat bo'ling. Hammalaringizga rahmat, do'stlar. Bugungi bayram hammaga muborak bo'lsin. Domlalar yana bu yerda rahbariyat aytdi, xafa bo'lmasinlar, shu yerda oxirgacha turganlar dedi. Demak, hozir olib boshlayveramiz. Odam chiqincha shu yerda. Man deyinchlaringiz havo. Lekin u telefonda hozir geyotir degan manimcha to'g'ri emas, to'g'ri emasmi? Shu yerda moment yo'lni aram yuribdi desak ham hisob emas. Qo'lni tikladi, oladi telefonni. Jana, bir sinab berasiz endi. Sen olib chiqmay qoldingmi? Ha, Ko'pmiz biz, 14miz. Shu. Sizda ko'p-ku, siz ham. Qator qator olmaslar. Keyingilarida xudo xohlasa bir bilet olib berib keting. Bir dona bilet olib berib keting. Bismillahirrahmanirrahim. Kim olsam Xudoyim xayrli bo'lsin. Mana, rahmat. Rahmat, Hajana, salomat bo'ling. Rahmat. Rahmat. Matsapayeva Gulara. Mansapayeva Gulara bormi ular? Yo'qmi? Rahmat, rahmat. Hajana, rahmat. Salomat bo'ling. Rahmat. O'zlarimiz o'ylab baraveramiz ekan. Mahmudov Nodirbek. 19 mart bormilar? Bir o'ngni olasiz keyin. Bir o'ngdan, bir chapdan. Havo. Ro'zmetova Sayyora. Ro'zmetova Sayyora. Yo'qmi? Bir chapda. Chislosini ham ayting, domla. Jumaniyazova Salima, 5 mart. Yo'qmi? To'g'ri. Ganjayeva Raziya, 2 aprel. Eshitmang, burun yo'q deb turibsizlar. Orqaroqda ham odamlar bor. Yaqinroq turing, eshitilmay qoladi, do'stlar. Saburov Karimboy. Saburov Karimboy, 12 mart. Bloger. Barakatda. Abdullayeva Bikajon, 5 mart. Abdullayeva Bikajon, 5 mart. Yo'q. Madrimova Dilafruz, 19 mart. Madrimova Dilafruz, 19 mart. Ro'zimova Maqsuda, 12 mart. Rozumova Maqsuda, 12 mart. 19 mart. Yo'q. Sal minniroq ishlaysanmi, jangchi? Orqangdagilarga san. Matkarimov O'rozmat, 2 aprel. Bormi? Ey, salomat bo'ling, ey, salomat bo'ling. Salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Otingiz kim? O'rozmat. To'shdingmi? Rahmat. Ikki og'zim tabrik, marhamat. Rahmat. Hammani avvalambor shular bugunlarda bayram bo'lib turibdi. Shu bayram bilan tabriklaymiz. Oila a'zolarimizga o'zbekchilik uyingizda, topqonlaringizga barakat bersin Xudoy. Omon borib kelib shu yurtimiz omon bo'lsin, tinch bo'lsin Xudoyim. Dasturxonimiz to'g'in bo'lsin. Birday shunday yaxshi kunlarda sog'liqda uchrashaveramiz. Rahmat. Rahmat, salomat bo'ling. Xorazm Umra jamiyatidan qo'shimcha Samsung telefoni nasib etsin. Hammangizga rahmat, do'stlar. Shunday bayramlarni ko'p-ko'plarni ko'rish nasib etsin. Sovrin egalariga sovg'alar muborak bo'lsin. Keyingi safarlarimizda bundan ham katta hadyalar bilan sizlarni xursand qilish bizlarga nasib qilsin. Lataturamiz shu yerda, do'stlar, bemalol kelib ochib ichini o'qisangizlar bo'ladi. Endi shu yerda xayrlashamiz. Ay, rahmat. Kamisi bo'lmadimi? Kamisi bo'lmadimi? Rahmat. Kamisi bo'lsa uzr, yaxshiliklarda ko'rish nasib etsin. Hammangizga rahmat. Salomat bo'ling. Musikani ovozini salgina ochib qo'ysangiz, shu bilan xohlovchilar bo'lsa Lataturonni ko'rsalar bo'ladi. Assalomu alaykum, hurmatli Xorazm Umra jamiyati kuzatuvchilari. Ko'rgan bo'lsangizlar, videoni boshida Damas avtomobilimiz Shovot tumanidan chiqdi. Ya'ni bizadan shu umraga borib kelgan yurtdoshimiz. Hozir shuni tabriklash uchun yo'lga chiqdik. Damas o'zlarimiz qo'llarimiz bilan olib borib topshiramiz. Videodan uzoqlashmanglar, ko'rib turinglar, buni layklarni ayamanglar, bosib qo'yinglar. Tabrikimiz muborak bo'lsin. Aziz yurtdoshlar, hurmatli Alisher og'amizning qo'ng'ishilari, qarindoshlari. Alisher og'a, o'zingiz pasportga tekkasin. Ovoz ko'ramiz. Inshaalloh. Qachon bordingiz, qachon keldingiz, qayerdanchi, hammasini endi bir aytib o'ting. Bize ham bir borishimiz ham bir qiziq bo'ldi. Opam bahonasi bilan chiqdik-da. Doğrusu. Ya niyetimiz şu opamı beramiz deb. Yo'q, men de bir o'zim yuraman. Men nerede olsa singlim bordi. Olsun nerede singlim aytdi, ben ko'tarish kerak bo'lsa kim yordam beradi bana? Chiqinglar dedi, olsa ikkala ikkimiz de to'rt bo'lib chiqmadik. Opam bahonasi bilan. Hava şu opam sebepçi. Opam uchun heyecan qo'yamizda. Gel. Nechik? Rahmat. Sizlarga rahmat. Sizlarni shunday mevara yetirib, borib kelib bizani Xudoyim quvonchini quvonch qo'shib o'tiribdi bolalarimni sog'lig'i, Xudoyim hammani yetirgan shunday kunlara. Hamma Xudoyim borib kelmagan nasib etdi. Yana xalq bilan birgalikda ko'ramiz. Qaranglar. Bozorov Alisher Saidovich 1970 yilda Shadevich FB 07 99 046 pasport seriyasi. Endi qaranglar, haqiqatdan Endi yana 5 mart 2025 yil chiqdi. O'zbekistondan 19 martda qaytib keldilar. Va bu yerda Saudiya pechatlari, hamma narsasi turibdi. Feyzbek kilitlikka so'rab turibdilar. Endi yana chiqqani. Xalq bilan birgalikda ko'rsatamiz. Yana Bozorov Alisher pasport seriyasi 5 martda chiqqanligi. Haqiqat ya Alisher yana bir muborak bo'lsin. Tabriklaymiz. Qo'ya turay, man mana. Alisher qarindoshlar bilan birgalikda borib kelyapsizlar. Ziyoratlar qabul bo'lsin. Yana bir bor. Endi qarang, ishida xalq bilan birgalikda, xalq bilan bizani bir endi qarang, Damoz yo'q deb tasavvur etinglar, bizani shart sharoit, qulayliklar haqida bir xalq endi o'zingiz bir xolis fikringizni bildirsangiz. Qulayliklari hammasi yaxshi. Shu to'lagan pulni ichida hammasi. Borish, kelish, avtobus, uni piyoda yurish netish yo'q. Ovqati hammasi joyi joyida, hammasi законный bo'ldi. Hammasi texnikalar hammasi yetarli. Yotoqxonalar ham законный, hammasi bor, ajoyib. No, shu borib kelsa qiynalmay borib keladigan yer ekan. Tamam, ayolda ziyoratini o'ziga to'ysang bo'ldi. Tamam. Hamma borishi nasib etsin inshaalloh. Inshaalloh Xorazm Umra jamiyati ham xalq uchun xizmatdamiz. Inshaalloh yildan yilga, kundan kunga sifatlarimizni yaxshilashga harakat etib, qo'ldan kelgancha xalq uchun xizmatdamiz. Inshaalloh. Og'amiz kim? G'ayrat og'a. Assalomu alaykum. Hammangizni tabriklayman ilohim. Hammani shuni yaxshi kunlarga yetirsin. Biz oilaviy birga ketib va biz o'ylamadik, shu bizlarga nasib etib qoldi ilohim. O'zi havolarimiz bo'lmaydi aksiyada. Biz qachon yozilmadingizlar? 3 kun yozildik. 3 kun yozilmadik biz. Borgandan keyin bildik ularni shu yerda. 3 kun. Kelgandan keyin, borib kelganimizda dum so'rib turdik, inom ustimizda dum xursand bo'ldik. Rahmat ilohim. Hammani shuni yaxshi kunlarga yetirsin ilohim. Ha. Rahmat, ishlaringiz omad, rivojlansin. Salomat bo'linglar. Barcha katta rahmat. Ha, gaplikdanlar bormi? Biroz tabrik bildiringlar. Gaplikdanlar bo'lsa. Yana gatam. Hamma omad yor bo'lsin. Sog'lik bersin. Alloh taolo rahmat. Albatta Alloh taolodan bo'ldi bu kunlar. Xudoyim sog'lik hammanglar shunday quvvatga yetirgay. Avo. Hammanglar. Tashkil qachon tashkil? Teşkil bo'ldi, gittik teşkil. Hujjatlarni olib qo'yinglar. Hujjatlarni ham bolalardan olib qo'ysin. Bir lazgi o'ynaymiz. Qara qarindoshlar taklif qilamiz. Qara qarindoshlar taklif qilamiz. Fereyrim başında, Fereyrim başında, gecelere kaşında, gecelere kaşında, gözün içi yaşında, gözün içi yaşında, derdim benim başında, derdim benim başında. Yeah. Ey su geledi başından, işte yapar aşından, su geledi başından, işte yapar aşından. El şiran aylansın ey, el şiran aylansın ey, göz gideyni yaşından, göz gideyni yaşından. Oh! Şabaz yürü yürümada. Horlama. Yurtumuza bir geldik, ülkemizde horlama. Gelmedi, Karagöz gelmedi. Aman. Ey rahmat, salomat bo'linglar. Endi qo'shqonligimizda turibdi Alisher aka. Rahmat. Mehmonlar ham taklif qilamiz. Bas.